siz hali ham o'z o'rningizni yo'qotmagansiz va boshqa imkoniyatlarni qo'lga kiritishingiz mumkin yanada yaxshiroq bo'lish uchun bugun sizda imkoniyat mavjud nima uchun yaratilgan bo'lsangiz shunga intilishga imkoningiz bor dunyodagi har bir inson turli rollarni o'ynab ko'rish chegaralarni sindirib o'tish qobiliyatiga ega qanday qonun qoida qo'yishlaridan qat'iy nazar orzuga erishishda bu to'siq bo'la olmaydi siz oddiy bankir oddiy aka yoki oddiy bir farzand emassiz barcha inson bu dunyoda o'zi o'ylaganidan ko'ra ko'proq ahamiyatga ega va o'zlari tasavvur qila oladigan kuchdan ko'ra ko'proq kuchga ega o'zingiz orzu qilgan hayotni yashashingiz mumkin kelajak sizning to'g'ringizda sizni kutib turibdi biroq orzuga erishish uchun avval uni ko'ra olish son so'ng unga ishonish so'ngra esa orzularingizni amalga oshirish uchun miyangizni ishlatishingiz harakat qilishingiz kerak bo'ladi jamlab keraksiz narsalarga chalg'ishni bas qilganingizda bitta ishni mahkam tutib u bilan jiddiy shug'ullanishni boshlaganingizda qayta va qayta harakat qilganingizda xuddi zerikarli ishni bajarayotgandek har kuni bir xil ahamiyatsiz ishni takrorlayotgandek ko'rinishingiz mumkin hatto natijalar ham juda ahamiyatsiz ko'rinishi mumkin ammo mana shu kunlik kichik o'zgarishlar buyuk natijalarga olib keladi shunday paytda miyangizda shunday jarayon kechadi miya alohida neyronni ajratib chiqara boshlaydi bu neyron miyadagi aligendro sayt nomli hujayrani ishga tushiradi bu esa mayelin ya'ni qobiliyatlarga tegishli bo'lgan neyronni erkinlikka chiqaradi mashq qilar ekansiz ma ishga tushaveradi va o'rganish vaqti yanada tezlasha boshlaydi anglash jarayoni ham yuqoriga ko'tariladi va tezkorlik oshadi bu eng ulkan natijalarga erishgan insonlarning siri hisoblanadi bu tug'ma qobiliyatdan emas balki kunlik mashg'ulotlar tinim bilmay harakat qilish butun diqqatni bir joyga qaratib orzu yo'lida qurbonliklar berish tufayligina sodir bo'ladi hayot inqiloblar keskin o'zgarishlar emas balki kichik kichik rivojlanishlar oqibatida yuzaga chiqadi oz ozdan doimiy harakatda bo'lganlargina poygada g'olib bo'la oladi har kun doimiy bajarib boradigan ishingiz baridan muhim bu haqda o'ylab ko'ring har bir kun bajarayotgan kichik amallaringiz bilan hayotingizni shakllantirib boryapsiz har bir daqiqada siz kelajagingiz poydevorini qurayapsiz shunday ekan kichik g'alabalar katta ahamiyatga ega muqaddas kitoblarda aytilishicha biz o'z so'zlarimizning mevalarini yeymiz va gapirayotgan paytlarimiz urug' ekayotgan hisoblanamiz shunday ekan urug'larning foydalisini ekyapsizmi yo'qmi shuni aniqlashtirib oling agar olma istasangiz olma urug'larini eking agar apelsin istasangiz kaktus zaharli o'tlar yoki qo'ziqorin urug'larini ekmang har kim ekkanini o'radi boshqacha qilib aytganda negativ fikrlar bilan yashab hayotingizdan pozitiv narsalar kutmang mag'lubiyat to'g'risida so'zlab g'alabani kutmang umidsizlik yetishmovchilik haqida so'zlar ekansiz omadni mol-ko'lchilikni kutmang so'zlaringiz yomon bo'lsa hayotingiz ham shunday kechadi agar yetishtirib olayotganingiz sizga yoqmayotgan bo'lsa boshqa urug'larni ekishni boshlang o'zimiz anglamasak-da, biz doim o'zimizni shakllantirib boryapmiz tomosha qilayotgan narsalarimiz atrofdagi odamlar o'ylayotgan fikrlarimiz bizni ich iç ichimizdan shakllantirib kelyapti agar hamkasblaringiz bilan boshliqni g'iybat qilish yoki birovni masxara qilish uchun suhbat qurayotgan bo'lsangiz ochko'zlik va g'iybat kabi hurmatsizlik shakllari sizning ichingizdan joy olayotgan bo'ladi shunday qilib ichingizda nimani shakllantirsangiz kelajakda u sizni shakllantiradi siz buni istamasligingiz mumkin aslida yaxshi inson ham bo'lishingiz mumkin biroq atrofingizda ana shunday insonlarni to'plashdan voz kechmas ekansiz siz bu salbiy xususiyatlardan qochib keta olmaysiz chunki shular siz ekayotgan urug'lar bo'lib xizmat qiladi agar ichingizda doim negativ fikrlar bo'lsa men hech qachon yaxshi bo'la olmayman o'zimga tengini hech qachon uchratmayman deb o'ylayotgan bo'lsangiz siz umidsizlik qo'rquv mevalarini yetishtirayotgan bo'lasiz qanday inson bo'lishni istayotganingizni bilish uchun orzuyingizdagi holatda bo'lgan insonlar bilan ko'proq vaqt o'tkazing omadsizlikdan qo'rqmang o'zingizni birovlar bilan taqqoslamang o'zingizni past baholashni bas qiling sizni buyuklikka erishtirishi mumkin bo'lgan narsalardan qochishni bas qiling agar muvaffaqiyatsizlik xavfi bo'lmasa hech qachon yutuqqa erisha olmaysiz agar sizni tanqid qilishlari qo'rquvi bo'lmasa ovozingiz hech qachon baland chiqmaydi yo'qotish xavfi bo'lmasa birovni chin dildan seva olmaysiz maqsadlarga intiling va bu yo'lda xavf xatardan cho'chimang agar oldingizga maqsad qo'ymagan bo'lsangiz vaqtni shunchaki isrof qilayotgan bo'lasiz vaqt sizni maqsad topishingizni kutib o'tirmaydi nima uchun tug'ilganingizni bilmasangiz ham vaqt yurishdan to'xtab qolmaydi agar 90 yoshga borib maqsadingizni kashf etsangiz siz juda kech qolgan bo'lasiz siz hech qachon ka qanchalik yosh ekanligingizni anglay olmaysiz balki 2 yildan keyin vafot etarsiz demak shunda bor yo'g'i 2 yilingiz qolgan bo'ladi va siz qari hisoblanasiz balki siz 50 yoshdasiz va o'z vaqtida daraxt ekmaganligingiz uchun afsuslanayotgandirsiz daraxt ekish uchun eng to'g'ri vaqt qachon 20 yil oldinmi yoki bugunmi shunday qilib agar 50 yoshda bo'lsangiz u imkoniyatlar ortda qolib ketganidan afsuslanayotgan bo'lsangiz hammasini hozir boshlang hechdan ko'ra kech vaqt va yosh to'g'risida ko'p ham qayg'urmang bu sizni chalg'itadi siz esa diqqatni jamlashni o'rganishingiz kerak o'zingizga g'oyalaringizga vijdoningizga ishonishingiz va shu ishonch orqali o'z yo'lingizni topishingiz kerak qo'rquvni batamom yengishingiz shart emas shunchaki qo'rquv sizni to'xtatib qo'yishiga yo'l qo'ymang qo'lingizdan ko kelganicha yaxshi yashang men va'da beraman orqaga qaraganingizda hayotingizdan ko'nglingiz to'q bo'ladi siz o'z kasbingizda yaxshi mutaxassis va o'zingizni yaxshi boshqara oladigan inson bo'lsangiz ham yangi bilimlar olishdan to'xtamang bilimga o'ch bo'ling xavf xatarlardan chekinmang axir siz atrofingizdagi dunyoni o'zgartirmoqchisiz agar yaxshi yashamoqchi bo'lsangiz birorta maqsad toping va o'sha maqsad ustida ishlashni boshlang vaqt o'tgach 5-10 yil o'tganidan so'ng siz o'zingiz xohlagan kiyimni ustingizda ko'rasiz o'zingiz istagan mashinani haydayotgan bo'lasiz qayerda yashashni istagan bo'lsangiz o'sha yerda istiqomat qilayotgan bo'lasiz o'zingiz kim bo'lishini istagan bo'lsangiz o'shanga erishgan bo'lasiz hozir ayni shularni boshlash vaqtidir bunga kim qodir xohlagan bir inson. Siz birovlarga hayot berish uchun yaratilgansiz Aynan shu sabab siz dunyoga kelgansiz rivojlanishni yaxshilanishni parhez qilishni biznes qilishni kitob yozishni kino olishni uy qurishni kompyuter yoki biror mobil qurilma yaratishni istaysizmi qayerdan boshlaysiz xuddi mana shu yerdan boshlaysiz qachon boshlaysiz ayni damda boshlaysiz harakatni keskinlik bilan boshlang qani olg'a